Hammaga assalomu alaykum. Siz bilan men Shahlo hamma vaqtdagidek bugun parhezni 5-chi kunini boshlaymiz. Yana siz bilan nonushta, tushlik, kechki nonushta pishiramiz hamda ta'mini ko'ramiz. Nima yeyish mumkin, nima yeyish mumkinmas haqida aytib o'tib ketaman. Qani videomizni cho'zmasdan boshlaymiz. Hozir nonushtamizni tayyorlashni boshlaymiz. Nonushtamiz uchun bizga oddiy guruch kerak. Siz qizil guruch ishlatishingiz mumkin. Qizil guruch dietetikki, ko'plar aytadi, oq guruch semirtiradi deb. To'g'ri, oq guruchni semirmaslik uchun biz kecha buni ivitib qo'ygandim. Suvga ivitib qo'ysangiz, kraxmali chiqib ketadi. Bir kun kechasi bilan ivitib qo'yasiz, keyin ertasi kuni ishlatasiz. Hamma kraxmali suvga chiqib ketadi. Biz semirmaslik uchun mana shunday ishlatamiz. Endi buni kastryulga solamiz. Suvni to'kdik, mana kastryulga solamiz guruchimizni. Bu yerda 250 g guruch edi. Endi bunga suv solamiz mana. 500 g suv solamiz. 250 g guruchga 500 g suv solamiz. Endi buni past olovda gazga pishiramiz. Mana tagi past olovda plitaga qo'ydik. Endi bu pishganicha shunday turadi. Bunga hech narsa solmaymiz. Yog', shakar hech narsa solmaymiz. Bu nonushtaga faqat ozgina tuz solamiz. Ozgina tuz solamiz. Yetadi. Mana parhez vaqtimizda guruchimizni shunday tayyorlaymiz. Endi bu pishganicha kutamiz. Mana nonushtamiz tayyor bo'ldi. Nonushtamizga guruch qaynatgandik. 200 g guruch yemiz, faqat suvda qaynatilgan. Sut ham qo'shmadim, hech narsa qo'shmadim. Guruch bilan finik bor, mana chernoslif bor, suxa frukti va orexi bor. Kesha bor, bodam bor, quruq papaya bor, quruq mango bor, mana shuni yoki yeymiz, shunaqa suxa frukti bo'lsa agar, bu guruch bilan birlikda yoki finik yeymiz, yoki chernoslif, yoki meva. Siz qaysi birini xohlasangiz, shuni yeyishingiz mumkin. Shuning uchun 4 ta variantni ko'rsatyapman. Men hozir finik yeyman. Ularni olib qo'yaman. Agar sizda bu meva, bu quruq mevalar bo'lmasa, siz uyingizda borini yeyishingiz mumkin, balki uyingizda boshqa meva bo'lishi mumkin. Banan yeyishingiz mumkin. Boshqa mevalar ham bo'laveradi. Quruq uzum ham bo'laveradi. Uyingizda nima topsangiz, shuni yeysiz. Mana nonushtamizni yeb ko'ramiz, mana shunday. Bu yerda 200 g, 200 g'ni hammasini yeb olmaymiz. 4 ta dona yetadi. Qolganini ertasi kunga olib qo'yamiz. Mana 4 ta dona yetadi, mana shuni yeb olamiz. Ko'pchilik yozadi, shirinlikni juda ham yaxshi ko'raman deb. Mana finik tavsiya qilaman. Juda ham shirin. Shirinlik o'rniga bemalol yeyishingiz mumkin yoki quruq uzum. Ko'p yeyish mumkin emas. Quruq uzumda 50 g yeyish mumkin. Guruchni o'zi juda ham quruq, shuning uchun biz finik bilan yeb olamiz. Mana nonushtamizni shunday yeb olamiz. Endi tushlikda ko'rishguncha. Tushligimizni tayyorlashni boshlaymiz. Tushligimizni mana qizil chechevitsa yuvib qo'yganman, tozalab. Mana shu chechevitsa sup bo'ladi. Birinchi o'rinda go'shtimizni tashlaymiz. 200 g mol go'shti, muzlab qolgan morozilnikda qo'yaman. Go'shtni sasib ketmaslik uchun. Bitta piyoz, hamma vaqtdagidek, piyoz pishgandan keyin olib tashlayman. Oldingi videolarimda ko'rsatgandim. Bitta sabzi, to'r burchak qilib to'raymiz. Xohlasangiz qirg'ichdan o'tkazishingiz mumkin. Oldindan to'g'rab qo'ydim. To'r burchak to'g'rashni hamma biladi. Ko'rsatishim shart emas. Chechevitsa solamiz. Buni qovurib o'tirmaymiz. Shunday qaynatma sho'rvadek qaynatib pishiramiz. Past olovda. Endi buni ustiga 1 litr suv solamiz. Mana bu 500 g'lik chashka. 500 g. Mana yana ustiga suv solyapman. 1 litr suv. Shunga pishirib olamiz. Ozgina tuz solamiz. Buni hammasini bir kunda yemaymiz. Xohlasangiz muzlatkichga qo'yib, ertasi kuni yeyishingiz ham mumkin. Bu 3-4 kishiga yetadi bu sho'rva. Endi past olovda pishirib olamiz. Mana plitani ustiga qo'ydik. Tagini past olov qilamiz. Mana pishganicha shunday turadi. Pishgandan keyin aytganimdek, piyozini, butun piyozni olib tashlaymiz. O'zi pishgandan keyin butun piyozni vitamini chiqadi. Mana obedimiz tayyor bo'ldi. Qora non bir bo'lak, bu yerda
qattiq sir, qora non ustiga 2 bo'lak, bitta olma, boyagi chechevitsa sho'rvamiz, bu 400 grammlik idish, bu yerda yarmini soldim. Mana to'ldirib ichmaysiz, yarmini ichasiz. Mana chechevitsa supimiz tayyor. Ichiga hech narsa solmadim, ko'rganingizdek. Mana shuni obedimizga yeymiz hozir. Sir ko'p yeyish mumkin emas, mana shu 2 bo'lak qora non ustiga yetadi, bitta olma. Ovqatni mana shunday yeymiz, ko'p yeyish mumkin emas. Mana sho'rvamizni ichamiz. Yog solmasangiz ham chechevitsa o'zi juda ham mazali. Yog solish shart emas. Go'sht soldim, 200 gram o'shani ta'mi chiqadi. Go'sht ishlatasiz ovqatga, faqat mol go'shti, tovuq go'shti yog'siz ishlatasiz. Endi buterbrodimizni yeymiz. Bitta obunachim aytgandi, qish vaqti qanaqa parfestatsiya qilasiz? Chunki sovuq juda ham qish vaqti sovuq bo'ladi deb. Mana shunday parfes qilsangiz bo'ladi, chunki bu yerda har kuni issiq ovqat bo'ladi. Qish vaqti quruq narsalardan issiq ovqat yaxshi, issiqqina yurasiz. Kun davomida qora kofe 1 chashka yoki 1 chashka choy ichishingiz mumkin, ko'p ichish ham mumkin emas. 2-3 chashka bir kunda qora choy, ko'k choy ko'plik qiladi, 1 chashka yetadi. Masalan, ertalab turganingizda nonushta bilan 1 chashka kofe, obedda 1 chashka choy. Ana shunday kun bo'yi suv ichish bilan davom etasiz. 2 litr suv ichasiz 8 stakan. Mana shunday tushligimizni davom etamiz. Endi kechki nonushtada ko'rishguncha. Mana kechki nonushtamiz ham tayyor bo'ldi. Guruchimiz, ertalab qaynatgan guruchimizga kukuruz bilan ko'knoxot qo'shdim, aralashtirdim. O'sha ertalabki guruchni kechga ham yeymiz. Aktimel, vitamin C ichamiz bitta ovqatdan keyin. 3-4 dona chernoslif suxofrukt yeymiz. 3-4 dona yetarli. Bir pochkasini yevolmaymiz. Bir pochkasi berdi juda ham ko'p. 3-4 dona suxofrukt yeymiz. Mana ko'rsatganimdek, shu guruchimizni yeymiz. Suxofrukt yeymiz, mana chernoslif buni yuvarish kerak. 4-ta dona suxofruktini yeymiz guruchimiz bilan. Guruchimiz 200 gram. Aktimel ichamiz, vitamin C. Bu shirin emas. Naturalni o'rmon mevalaridan bo'lgan. Kechki nonushtamizni ham shunday yeb olamiz. Mana parhez davomida nimalar yedik, nimalar ichdik, shularni sizga ko'rsatdim. Nimalar qancha porsta yeyish mumkin, nimalar yeyish mumkin, nimalar yeyish mumkin emas, hammasini ko'rsatib o'tdim. Siz ham ozishga qaror qilsangiz, mana shunday davom etishingiz mumkin. Parhezdaman deb bir kosa to'ldirib yoki bir kosa ris, bir kosa 400 gram, 500 gram grechka unaqa qilib yesangiz hech qachon ozmaysiz. Men ko'rsatgandek 200 gramdan ovqatlanasiz. Yoniga albatta meva, sabzavot, ichishga narsalar bo'ladi. Faqat ovqat bilan parhezni davom ettirmaysiz. Vitamin bo'lishi kerak, yoniga shunaqa narsalar bo'lishi kerak, bo'lishi shart. Parhez qilamiz deb faqat guruchni o'zini yeb ozmoqchi bo'lganlar xato qilasiz. Sog'ligimizdan ajralamiz, do'stlar. Sog'ligimiz buziladi. Shu uchun meva, sabzavot, hamma narsa kerak. Parhez vaqtida yeyishingiz kerak. Parhez bu sog'lom ovqatlanishga kiradi. Faqat ozishginaga emas. Sog'lom ovqatlanib, mana shunday ozamiz. Mana bugun do'stlar, nonushta, tushlik, kechki nonushta tayyorlab yeb sizga ko'rsatdim. Parhez vaqti, ozish vaqti, nimalar yeyish mumkin, nimalar mumkin emas. Yana hali 5 kunligi bo'ladi. 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi kunlar ham bo'ladi. Albatta videolarimni ko'rib boring. Ozishga qaror qilganlar bo'lsa, bu videom sizga yordam beradi. Mana bugungi qisqa video mana shular. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.